Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling, yaxshimisiz, hormang sizlar bilan. Madaniyat ma'rifat telekanali ziyorat ko'rsatuvini tasvirga olish Samarqand viloyatida bo'lib turibmiz. Samarqandda qolamiz deganimizda ushbu mehmonxonada qolishimiz tavsiya qilishdi. Birinchi navbatda joy bormi? Aha, rahmat. İkinci navbatda mehmonxona sharoitlari bilan bitta tanishtirsangiz, narxlari bilan. Mayli, hayotimiz bilan o'zi ko'rsataylik. Birinchi xonani ma'qul sizga sizga keyin narxni olsin, ishlab qilib hammasini beramiz. Rahmat. Qani ketdingda? Keling, Samarqandga kelish xarajatlarini o'rtacha hisobda hisoblab ko'ramiz. Agarda siz Samarqandda mehmonxonalar narxi bilan tanishmoqchi bo'lsangiz, unda tinglang. Samarqandda mehmonxonalar narxi 1 kishilik xonalar uchun 200 ming so'm, 2 kishilik xonalar uchun 300 ming so'm, 3 kishilik xonalar uchun esa o'rtacha 450 ming so'mdan pul to'laysiz. Xohishingizga qarab undan qimmatroq mehmonxonalarni ham tanlashingiz mumkin. Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar, muhtaram yurtdoshlar, Madaniyat ma'rifat telekanalida yana sizlar bilan diydorlashib turibmiz va bu diydordan xursandmiz. Ziyorat ko'rsatuvi ijodkorlari barchamiz birgalikda Samarqand, ya'ni Sayqali ro'yi zaminga keldik. Endi ko'rsatuvimizni aynan Samarqand viloyatidan olib bormoqchimiz. Ayni daqiqalarda biz hozir Samarqandning, balki butun o'zbekistonliklarning chet elliklar uchun tashrif qog'oziga aylangan va hamon dunyoni hayratlantirib kelayotgan Registon maydonidamiz. Siz ham albatta Samarqandga kelsangiz, birinchi navbatda Registonga kelasiz va o'zingizni hayratga solib olasiz bir marta desak adashmagan bo'lamiz. 15-17 asrlarda qurib bitkazilgan bo'lishiga qaramasdan hamon o'zbekistonliklarni, balki chet elliklarni ham hayratlantirishda davom etayotgan Registon maydonidamiz. Demak, biz ziyorat ko'rsatuv ijodkorlari bir necha kun davomida Samarqand viloyatida bo'lamiz va Samarqand viloyatining siz bilgan va bilmagan turistik zonalari va undan tashqari ziyoratgohlarida bo'lib sizlarga aniq ma'lumotlarni yetkazishga harakat qilamiz. Demak, siz Madaniyat ma'rifat telekanalidan uzoqlashmang. Ko'rib turganingizdek, biz Registon maydonining qoq markazidamiz. To'g'risini aytsam, avval ham kelganman. Har safar kelganimda bilasizmi, o'zgacha bir hayajonni his qilamanda bu yerda. Har bir binoga alohida qaraganingizda boshqacha bir hissiyotni his qilasiz va ajablanasiz. Qanday qilib bu binolar o'sha texnikalar bo'lmagan davrda barpo bo'lgan ekan deb. Siz ham albatta kelganingizda mana shu o'ylarni o'ylagan bo'lsangiz ajab emas. To'g'rimi qadrli yurtdoshlar? Agar siz ham hali ham Samarqandga kelmagan bo'lsangiz, albatta kelishingizni va o'zgacha hislar tuyishingizni so'ragan bo'lardik. Biz Samarqandga keldik va birinchi navbat manzil sifatida Registon maydonini tanladik. Chunki hali ko'rsatuv boshida aytganimdek, Samarqandning nafaqat butun O'zbekistonning tashrif qog'ozi hisoblangan Registon maydoni. Registon maydoni Registon ansambli 3 qismdan iborat. Shundoq kiraverishingizda Mirzo Ulug'bek madrasasi, bu tomoningizda esa Sherdor madrasasi joylashgan. To'rida esa Tillakori masjidini ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Demak, biz sizlarga aynan mana shu joydan turib Registon maydoni haqidagi ma'lumotlarni taqdim etib boramiz. Bugun men sizlarga yolg'iz ma'lumotlarni taqdim etmayman. Ustoz jurnalist, senator, ijtimoiy faol inson Farmon Toshovni ham taklif qilganmiz. Ustoz, bizga mana shu Registon maydonini tanishtirishda, teletomoshabinlarimizga aniq ma'lumotlarni berishda yordam bersangiz deganimizda labbay deb javob berganlar. Demak, sizlarga mana shu jarayonlarni taqdim etib boramiz. Qani boshladik unda. Ustoz, assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz? Xormang. Ziyorat ko'rsatuv ijodkorlari Samarqanddamiz. Sizni bejizga Registon maydoniga taklif qilmadik.
umuman olganda Samarqandga kelgan har qanday inson sayyoh bo'ladimi yoki mahalliy sayyohlar bo'ladimi albatta Registonga keladi-da. Albatta Registon endi butun dunyo tan olgan mashmu va birinchidan ikkinchidan juda katta bir haligi mamlakatimizni tariximizni bir o'zida mujassamlashtirgan narsada. Ikkinchisi eng buyuklarning ruhlari bor. Albatta. Albatta sizlarga ham avvalambor rahmat aytaman. Chunki hatto xorijliklar ham birinchi kelganda shu Registondan boshlaydi, boshqa joydan emas deydi. Sababi bu yerdan odam kuch quvvat oladi-da, mana o'zingiz ham kelganingizdan birdan kayfiyati ham ta'sir qiladi. Odamlarni ko'rib, mana yuradiganlarni ularga hayratini ko'rib ham bir boshqacha bo'lasiz-da. Ikkinchidan bu yerga safarning joyi. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Bu bizim Allah'ımız. Ama savab samaralarını mana şu zamanda barpo etgan Mirzo Ulug'bek bobomizning pok ruhlariga, mana şu zamanni yanada obod qilgan Amir Temur hazratlarining pok ruhlariga, mana şu manzilni yanada ham obod qilgan Bahodir Yalanchi hazratlarining ruh poklariga bog'liq. Rahmat ustoz sizga. Ustoz, bu chap tomonimizda ham qabrlar joylashgan. Bu yerda ham alohida qabrlar bor-da. Bu qabrlarda kimlar yotibdi? Ular haqida ma'lumotlar bormi? Endi bitta narsani to'g'ri anglash kerak. U 3000 yil o'tgan bo'lsa shaharning paydo bo'lganiga, demak undan oldin ham kichikroq joylar bo'lgan baribir-da. Bu yerda juda katta ulug' avliyolar, allomalar yotibdi. Keyin Samarqand boshqarganlar, rahbarlar mana bu yerdan uncha ko'p uzoqda bo'lmagan Qarsa qabristonida o'sha 400 mingga yaqin az avlodlarning yotganligi ham bu zamin nechog'lik qutlug ekanligini ko'rsatib turibdi. Endi Shayboniylar sulolasi umman Samarqandni boshqargan har bir podshoh amir shunday darajaga yetganki, Xudoni nazarat tushganligi uchun ham bu yerda faqat ezgu ishlarga qo'l urgan. Albatta, urush janjal bo'lganligi aniq. Lekin Shayboniylar Amir Temurdan keyin Amir Temurning o'sha oldingi mavqeini tiklashga harakat qilganlardan bittasi hisoblanadi u sulola. Va juda ko'p yillarni qaytarib olib, o'sha yerda obodonchilik bilan shug'ullangan. Endi bu qabr toshlariga keladigan bo'lsak, o'sha nafaqat Shayboniylarga tegishli aytaylik. Ularni yonida yurganlarni, boshqalarni hamma shunday bular toshlarki, u toshlardagi har bitta bitik bu yerda bir Samarqandni tarixini ulug' qilgan, shanini ulug'lagan har bitta insonning hayotidan darak beradi. Bular o'rganilyapti albatta matnshunoslar nomi tarafidan, demak tarixshunoslar tomonidan, hatto geograflar tomonidan o'rganilyaptiki, ayrimlari qanday kelib qolgan, qanday qo'yilgan bu narsalarda, buni tarixi hammasi bitilyapti. Bundan tashqari har bir toshda bitilgan bitiklarning mazmun mohiyatidan mana olimlarimiz, xatib imomlarimiz birgalikda to'planib Samarqand obidlaridagi bitiklarning mazmuni, matni haqida kitob ham tayyorlashdi. Bu ham bor hozir. Ustoz, rahmat. Hozir mana shu yerdagi qabrlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bittasida juda pastlikni, a bittasida esa yuqori toshlarni ustiga toshlar qo'yilganini ko'rish mumkin. Bu nimandir anglatadimi o'z-o'zidan? Yo, albatta bu bilasizmi, bu keyingi ko'rinishini ko'ryapmiz biz hozir. Hammasi biz hozir ko'radigan narsalar bu keyingisi, o'sha Registon majmuasini ham agar ko'radigan bo'lsak, biri past, biri balandda. Bu davr bilan bog'liqda bu narsalar hammasi. Past balandligi uni mavqeiga qarab qo'yilgan emas. Ilgarida-da buni. Mana shu tomon. Lekin yana bitta aytish kerakki, o'sha 3000 yil bo'ladigan bo'lsa, men jabr tarixni qarab chiqdim. Makedonskiy, Makdoniy deb nima qilingan, Aleksandr Makedonskiy bosib olishda kelib ko'rgan ekan, Samarqand aytgan ekan, men kutgandan ham katta joy ekan. Juda go'zal joy ekan degan. Endi 10. asrda Abu Xoja Tohiriy masalan Samariya, Samarqandiya kitobini yozadi, bilasizlar. O'sha Samariya biz Samarqandiya deymiz. O'shanda ham Samarqandda qancha yechoqli buyukligini va qancha odamlar borligini aytgan. Keyin ikkita uchta arab sayyohlari
kelib nima qilgandan keyin o'rgangandan keyin aytgan ekanda, xudo nazar qilgan yurtlardan biri bu deganda, sanoqli bo'lgan endi. Ikkita o'sha yer bo'lgan, mana shunday bo'lganda. Shuning uchun men o'ylayman, mana yerda qabr toshlarini har bittasi haqida, chunki xudo nazar qilgan yurtni odamlari ham demak, eng kichiga avliyo bo'lganda. O'sha Chokarzadagi o'sha 400 ming avliyoni bekorga topilmayapti bu narsalarda. Juda katta bir narsaki, yaxshi bunday qilsak-da buni umumiy gaplar bilan gapirib bo'lmaydi. Agar xo'p desangiz, mana birinchi bo'lib mana shu Registon maydonida qurilgan Mirzo Ulug'bek madrasasidan boshlasak-da, o'sha tarix bilan boshlasak, men o'ylayman, bizni tomoshabinlarga ham tushunarliroq bo'ladi Samarqand tarixi. To'g'risida marhamat. Mirzo Ulug'bek madrasasiga boramiz. Ustoz, Samarqandda tug'ildingiz, Samarqandda voyaga yetdingiz. Mana shu yoshga kirib ham Samarqandning xizmatidasiz deb. Shunday. Hozir teletomoshabinlarga bitta savol qiziqdi, nafaqat menga. Odamlar nima uchun aynan Samarqand viloyatiga kelishlari kerak? Mana shu savolga javob bersangiz, shu yurtni zandi sifatida. Endi bilasizmi, agar ruxsat bersangiz, shuni o'zimni javob emas. Meni javobim ja haliga oddiy chiqishi mumkin-da. Shuni 10-asrda yashagan Abu Xo'ja Tohiriy degan allomani Samariya kitobidagi bitta so'zi bilan nima qildimda, shunda aytadilarki, agar mabodo boylik istasang, borgil. Agar ilm istasang, borgil. Agar mabodo ikkovini ham xohlab qolsang, Samarqandda qolgil deganda. Mana ko'ryapsiz, shayqali zamin deydi. Chunki hamma adabiyotlarni o'qing-da, bu sayqali zamin deydi, yer yuzini sayqal degan gap, bu juda oldin, bu arablar bosib olgandan keyin, musulmon dini paydo bo'lgandan keyin paydo bo'lgan narsalar bular. Chunki ular arab tilini ham lug'atini Samarqandda ishlab chiqilishi O'zbekistonda bor. Bu bilaveringki, demak, kimdan bo'ladi u? Xudoni, demak, nazariga tushgandan keyin bo'ladi. Ikkinchidan o'sha Renesansimizning ham asoschilari ham, davomchilari ham aynan Samarqandda yo tug'ilgan, yo ishlagan, yo yashaganda, masalan shunday. Hazrat Navoiy masalan, kelish yerda kim o'qiganlarda endi. Tasavvur qilavering. Abulaysning qo'lida-da endi juda katta faylasuf bo'lgan odamda. Ikkinchisi kelishini istagan sababi mana shu qurilgan mahobatli narsalar bular tortadi. Endi bular hammasi sizdan. Bular aql zakovatni mevasi. Masalan, o'zingiz ham bir nimadir yasasangiz uyda, yoki uyda bir haligi nimadir ovqat qilsangiz amattaki, bir yangi narsa kelsangiz ham qanday faxrlanasiz, qurlanasiz. Endi tasavvur qiling, butun xalq paydo qildi. Endi xalqni g'ururini tasavvur qiling. Xalqni g'ururini ko'rgan odam shu quvonchli odamning oldiga bir kelayin deydimi? Bu ko'rayin deydimi? Chet el bo'ladimi? O'zimizniki bo'ladimi? O'ylamang, bugun ichki turizmda mana vodiy 90% mashhurga qatnaydi. Qashqadaryo, Surxondaryo atrofi O'zbekistonda keladi. Hatto Toshkentdan qancha kuniga mehmonlar keladi. Shu mana shu narsa tortadi. Bu xalqni qanaqa mehnati bilan bo'lgan ekan bu degan gap. Nima uchun shunaqa degan savol qo'yadi ular o'ziga. Aytganingizdek, chetdan yoki mahalliy sayyohlar mehmonga kelib, mana shu Registonning maydonida turib bir atrofga qarasa, mana shunday shunday tongda bir xil havo, ertalab aytaylikda yoki kechqurun bir kelib, tushida bir kelsangiz, masalan, xolagan joyda soyalash mumkin, xolagan haligi ob-havoni olish mumkin deb. Tashqaridan qaraganda alohida bir zavq olsa, ichkariga kirgandan so'ng undan yana yuqoriroq zavq olishlari ham ajablantiradi. Endi bitta narsa tasavvurim, mana shu Registon degan maydon. Endi qay qum maydoni bo'lgandir, tosh maydoni bo'lgandir, mayli, lug'aviy ma'nosiga to'xtalmaymiz. Lekin bugun qarangda, mana shu qip-qizil toshdan, nima qumdan iborat maydon bo'lgan. Bitta o'sha chorsu deymiz, haligi qalpoqni do'ppi deymi, qalpoq deymi, nima deydi? O'shani shakldagi do'kon bo'lgan, o'sha yerda sotilgan, oldi-berdi qilinganda, bu demak, Buyuk Ipak yo'lini quruqlikdagi bandargohi bo'lgan. Port bo'lganda, quruqlikdagi tuya bilan, ot bilan kelishgan, shunday ketilganda, ana shu tufayli unda ham masalan faqat ipak degandan ipak bo'lmagan faqat hammasi uni. U choy olib kelingan, aytaylik, no'xat olib kelingan, guruch olib kelingan, juda ko'p narsa kelganda berga. Endi matolar alohida bir ahamiyatga ega bo'lganda, endi ikkinchisi nima uchun odamlar berga qiziqadi? Mana shunday bir haligi borki, misol Amir Temur aytadi, "Bu sarhadimdan bu sarhadimgacha yubordim" deydi. Haligi tilla to'la nimani? Haligi patnisni deydi. Shuni olib ketib, bu sarhaddan o'sha yerga kelguncha bitta tanga yo'qolmaganda. Demak, qo'riqlangan, demak odamlarning tushunchasi shunaqa bo'lgan.
Mana shuning uchun bugun uni ko'rganiga to'xta deydi. Men bir ko'ray bunaqa yurtni deydi, havas qiladi odamlar. Mana shu Registon maydonida endi bular paydo bo'lgandan keyin bu markaz sifatida tan olingan. Aslida endi afrosi yo'q bo'lganda endi xarob bo'lgandan keyin yerga kelgan. Endi birinchi madrasamiz biz istaymizmi, yo'qmi o'sha aql zakovatni, farosatni, zihnni mevasi bo'lgan mana shu mahobatli Mirzo Ulug'bek madrasasi bu. Ko'rinishini qarang, buni tashqaridan qaraganda albatta ularga qaraganda pastroq, chunki birinchi bu qurilgan. O'sha tep-tekis maydonda men bolaligimda eslayman, 70-yil, 80-yil yillarda ham shu yerda bozorchilar ham bo'lardi. 80-yil yo'q, 70-yil yillarda bo'lardi, bozor bo'lardi. Siyob bozori yarmi mana shu yerda bo'lardi. Keyin ko'chirilgan. Mana siz ko'rib turgan o'sha Tillaqori madrasasi ham demak bu aslida o'sha Siyob bozorining eski joyi mana shu yer bo'lgan bozor. Tepada sotuv bo'lgan, pastda mayda-chuyda sotuv bo'lgan. Oziq-ovqat mahsulotlari bilan savdo qilgan bularda. Demak, ustoz hozir ichkariga kirsak-da, ichkarida yana jarayonlarni ko'rib. Bu demak, butun dunyoga tanilgan Zichigiroganning muallifi, demak, Mirzo Ulug'bek yaratgan ana shu koshona u mehnati bilan, aqli farosati bilan, yana bilasizmi, eng muhimi madrasa deganda biz noto'g'ri tushunyapmiz. Bu maktabda u. Bugun Samarqand Davlat Universiteti Sharof Rashidovdagi demak o'sha ana shu madrasai oliya bo'lganda bu. Oliy madrasa degani bu universitet bo'lgan. Bunda 8-10 ta aniq fanlar, dunyoviy fanlar o'tilgan, diniy fanlar bilan birgalikda-da. Bu yerda 200 dan ziyod talabalar ta'sil olgan. Juda kattalar. Men ularni hozir sizga ayrimlarning familiyalarini aytib ketaman, hayron qolasiz. Ulug'bek shu darajadagi buyuk bir maktab yaratganki, buni bugun Samarqand Davlat Universiteti o'shani vorisi sifatida qaror ham chiqdi, jamoatchilik tan oldi buni, UNESCO tasdiqladi va Samarqand Davlat Universitetini demak tarixi 600 yil avval degan narsaga Oxfordga o'xshab, boshqalarga o'xshab biz mana shunday natijaga erishdik hozir. Ustoz. Bugun bu yerda juda ham ko'plab tadbirkorlar savdo-sotiqlarni ham olib borishar ekan. Endi butun dunyodagi bo'lgan narsada endi bu savdo-sotiq deyilmaydi aslida-da. Bu sayyohlarga shu bizni hunarmandchiligimizni namunalari. Ular esdalik qilib ketish kerak, o'zimiz ham ketga borsak shunday qilamiz. Endi lekin bizni ulardan farqimiz shundaki, hammasi qo'lda yasalgan narsalar. Hammasi hunarmandlar. Buni tikkan juda ko'p materiallar ham masalan o'sha O'zbekistonning o'zida, Samarqandning o'zida bo'lgan narsalar. Hamma narsalar bu yerda nimaki ko'zimizga do'konda turgan bo'lsa, birortasi chetdan kelgan emas. Bu Samarqandning o'zida, Samarqandning nafasi bor. Samarqandning bir aligisi bor-da. Endi yana bitta tomonni aytay. Mana istagan do'konda o'tirgan, mana peshada o'tirgan yigitdanmi, qizdanmi borib so'zlashing, 4-5 tilni biladi. Bemalol gaplashadi. Ingliz tilida deysizmi, rus tilida deysizmi, Xitoy tilida deysizmi, Indoneziya tilida deysizmi, arabchami, farqi yo'q. Bemalol kelgan bemalol o'sha sayyohlar bilan bemalol gaplashadi. Mana shunday Samarqandning o'sha sayyohlik saviyasini nimasi shunaqa. Saviyasi shunaqa. Rahmat. Ustoz, demak, ikki qavatdan iborat ushbu madrasa. Shunday. O'sha vaqtda birinchi qurilishi ham xuddi shunday. Shunday bo'lgan, ha. Endi aytishlariga qaraganda 3 qavatdan bo'lgan deydi, bir buzilgan 2-3 xil kitoblarda shunday, eng muhimi bitta narsa, sig'imi 200 kishiga mo'ljallangan. 200 talaba bunda dars bergan. Endi tasavvur qiling, o'sha paytda 50 ga yaqin, demak, o'qituvchi bo'lgan. Ular endi faqat bu yerda ishlamaganda. Ulug'bek chunki buni qurishdan avval avvalambor o'zingiz bilasiz, madrasa ochish uchun avval o'qituvchi topiladi, to'g'rimi? Eng yaxshi o'qituvchilarni tayyorlagan avval. O'qitgan, olib kelgan chetdan, Hirotdan, Erondan, Tehrondan, juda ko'p joylardan kelgan, har joy Hindistondan kelgan, hamma joydan kelgan, juda ko'p joylardan kelgan, Arabistondan olib kelgan o'qituvchilarni o'qitgan, tayyorlagan, o'zlarida borlari bo'lgan. Ana undan keyin madrasa ochishga harakat qilgan. Madrasa ham belgilangan keyin. Xo'sh, shuncha odamni tarbiyalasak, ular qanaqa fanlarni egallash kerak? Ana bu juda katta muammo bo'lgan bu. Xonalarni haligi biz albatta bu yerda xodimlardan ham so'raymiz. Masalan, ikkinchisi bitta narsa, bu 2-3 yil tayyorgarlik ko'rib tarqi yasalgan bu. Tarqi. Biz nima deymiz, loyihasi. Bu loyihasini avval yasab, bunga mablag'ni topadi avval. Bu o'z-o'zidan paydo bo'ladigan narsa emas. Xuddi shu savolni bermoqchi edim-da. Talabalar ham bu yerda o'sha homiylik asosida o'qishganmi, qanday ta'lim olish jarayonlari qanaqa kechdi? Yo'q, talabalar endi talabalar xuddi hozirgidayda davlat granti bo'lgan. Masalan, o'zi o'sha imtihonni o'talmaganlari, demak, aytaylik, o'zi pul to'lab o'qiganlari ham bo'lgan. Ko'p davlatmandlar bolalarni o'qitgan, bir xillariga shunchaki savod o'rgatish
kerak bo'lgan. Abirxonlar bilganki, demak juda kuchli nima. Tal ularga masalan qo'llab-quvvatlangan ular. Doim bir nimadir olib berilgan ularga, moddiy jihatdan qo'llab turilgan u talabalar. Ikkinchidan bir narsani hisobga oling, buni domlalarni, o'qituvchilarni bir sanaylik. Men kecha kitobni bir varaqlab ko'rdim-da, endi qarang-da. Hozizada Rumiy. Butun dunyo biladimi? Ha, albatta. G'iyosiddin Jamshid. Butun dunyo biladimi? Muhammad Xorazmiy. Buni mana shu yerda qabri ham shu yerda madrasasi aloq. Ali Qushchini. Endi ikkinchi tomoni bu kishi bu yerda qurish barobarida shunday madrasani va markazni G'ijduvonda ham qurgan, Buxoroda ham qurgan. Bilasizmi? Bu narsalar shuni ko'rsatadiki, demak, ilmiy salohiyat kuchli bo'lgan. Ilmga intilish to'xtata olmagan bolalarni o'qitishda shu darajada o'quvchilari ko'p bo'lganda endi u undan tashqari o'sha mana shu o'qish jarayonida keling bir eslaylikda qanaqa ijtimoiy muhit paydo bo'ldi. Bu o'sha rasadxonani qurdi. 1420-yilda misol uchunda rasadxona. Rasadxona ham 9 yil, 8 yil qurilgan. Bu ham 7-8 yil qurilganda mana shunday holatda. Bu shunaqa loyiha bilan qurilganki, buni aytaylik ruscha analogi deymizda. Buni timsoli yo'q. Aksincha buni timsoli boshqa yerlarda bor. Bunga qarab qurilgan boshqasi keyinda. Bilasizmi, bunga qarab juda ko'p narsa qurilgan. Devon Nodir Devonbegi o'shunday qurilgan. Mana Mirxand, Mirxand deymiz biz. Ruslar Mirxand deb yozgan buyuk matematik, büyük rassom, hamma falsafa, hamma bo'yicha Mirxandni hamma yaxshi taniydi. Xondamirni masalan, Xondamirni tarixchini hamma yaxshi biladi. To'g'rimi? Hofiza Abru degan Samarqandda o'tgan, o'sha muhitda paydo bo'lgan. Qarang. Mana men bitta-bitta yozib oldim, bir 3%ini yozib oldim xolos. Tabib Mavlona Nafis degan o'tgan. Eng mashhurlarini yozibsiz. Abdulloh Ablaysi. Masalan, endi u juda katta odam bo'lganda, u Navoiyni ham o'qitgan odamda endi. Hozir qilsangiz. Hozir siz bu yerda dars bergan ustozlarni, buyuk olimlarni sanayapsiz, to'g'ri sanayatlanyapman. Bu ma'lumotlarni hali o'zim ham o'rganmagan ekanman. Mana men ham hali Sirojiddin Saidiy degani bo'lgan, Samarqandiy. Sirojiddin Samarqandiy degan adashingiz bo'lgan, nihoyatda katta zo'r shoir bo'lganda u ham Xayoliy, Buxoriy, Durbek deganlar, ular hammasi ana shu Ulug'bekning muhitida yetishgan odamlar bo'lgan. Endi tasavvur qiling, bu madrasa o'sha obro'y, o'sha nima uchun madrasai oliya deyilgan? Demak, universitet bilan, akademiya bilan baror bo'lganda. Buni rahmatli akademik Botirxon Valixo'jayev tadqiq qildilar. Qani nima uchun madrasai oliya deyilgan? Oliya. Chunki bundan bitirganlar, mana qarang, mana men o'qigan familiyalar dunyoga tarqab ketgan keyin va hammasi o'zini joyida alohida akademiyasini ochgan. Mana shunday akademiklar bo'lganda, akademiyasi bo'lgan. Shuning uchun madrasa oliy akademiya bo'lgan bu. Bu Samarqandni muhiti o'sha joyi mana shundan shakllangan buni. Madrasa. Keyin har doim mana shu yerga kelganlarni bitta narsa hayratlantiradi. Mana shu tosh ustida turgan belgi. Keling, mana shuni oldiga borib, bizni tomosha qilib turgan tomoshabinlarga ham, yurtdoshlarimizga ham ma'lumot bersak. O'zi albatta, endi istaysizmi yo'qmi, Ulug'bek deganda biz juda katta astronom olimni, matematikni, buyuk faylasufni tushunamizda. Shuning uchun mana bu o'rtada turgan bu bejiz emas. Bu Ulug'bekni rasadxonasini shakl shamoyili, o'y xayoli, rejalari mana shu yerda tuzilgan. Shu madrasada tuzilgan. Bu yerda o'zini xonasi bo'lgan. Tuzib bo'lgandan keyin muhokamadan o'tgandan keyin mana qarang, bu rasadxonaning ko'rinishi mana bu. Mana shu haligi shar nimasida timsoli deyiladimi, nima deydi mana. Mana sherni surati mana qarang-da bu yerga mana. Ramzi nima tepadagi ramz bu nima. Bu yerda soat nimalari shkalasi qo'yilgan. Men hozir shu tomonda turib qaraladi. Ha, qaralganda endi quyoshning aylanishi sutkani aniqlaganda hozirgi nima bilan bir 3 sekundmi farq qilyapti. Ha. Bilasizmi? Soat bilan. Ha. Mana shu darajada endi tasavvur qiling, 600 yil avval qilgan narsani bu. Bu o'sha paytda aniqlab bergan bu narsani. Endi keyin u rasadxonada esa bular 1018 ta yulduzni joylashish tartibini chizib bergan. Bu yerda bu joylashgan, bu yerda bu, mana shunday, bu mana bu yoqqa o'tadi, bu yoqqa o'tadi deb haligisini o'sha Zijek uragani degani o'sha. 1018 ta yulduzni tasavvur qiling hozir. Ha, aytgan. Ha, bizlar mana 30 yilda mustaqillikda hozir mana NASA yana kim ayratyapti, ular u nechta bo'lgan bo'lsa 50 ta bo'lgandir, 60 ta bo'lgandir, 100 ta bo'lgani yo'q, har qalayda endi. Mana shu shunchani necha yilda shuni topgan, joyini topgan, aniqlagan. O'sha asosda Yevropa mamlakatlarida uni darslik o'tiladi endi, yulduz darsligi. Bilasizmi mana? Mana bu yerda endi agar olib ko'rsatsalar bo'ladi, mana soatni farqi yo'q,
nechidan nechgacha, necha minutdan qacha o'zgaradi? Minut, sekundlarga, mana qaysi sanada qanday o'zgaradi mana yozib qo'yibdi mana soatlarigacha da buni. Endi ingliz tilida yozilgan Rossiya mana. Lotin tilida. Ha, o'zbekcha. Ha, quyosh soati haqiqiy quyosh vaqtini ko'rsatadi. Quyosh vaqti mana. Biz kundalik hayotimizda foydalanadigan vaqt bilan taqqoslash uchun quyosh soati ko'rsatgan vaqtga jadvalda joriy sanaga keltirilgan vaqt tuzatmasini qo'shish kerak deb qo'shib aniqlaganda 3 sekund 4 sekund farq qilyapti xolos. Endi mana tasavvur qilaveringda endi buni. Endi bilasizmi Ulug'bekni, Navoiyni, hatto Rudakiyni bu yerda juda ko'p narsalari qo'lyozmalari muzeylarda saqlanyapti. Undan tashqari ayrim kitoblari nusxa qilib sotilyapti. Va qo'lda hunar bilan yasagan nimalar mana bitta attotimiz mana bera turibdi lekin assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, xabar yaxshimi? Ha, salomatlik yaxshimi? Mana mana bular hammasi hattotlik harflarini sizga namunasi. Mana xayr baraka duosi. Bularni uyga osib qo'ysangiz bunga qaraysiz. Nima qilyapsiz usta? Biz endi hozir paytda Samarqand qog'oziga Toshkentdagi Kufi Qur'onni nusxasini ko'chiryapmiz. Ko'chiryapsiz? Nimalarni ko'chirgansiz siz? Men 20 yildan buyog'i Samarqandda qayerdagi o'sha ta'mirlash, yangi masjid, eski masjid hammasini ta'mirlab berasiz. 20 yildan buyon shu sohada ish olib borasiz. Ko'proq 30 yildasi ham bor. Ya bizda bunday hattotlar bor. Endi bular haligi tajribalilarda yoshlari ham bor. Keyin tanlovlarda qatnashyapti bular. Mana yaqinda bir ayol kishi 7 yil ichida Qur'onni qo'lida ko'chirib chiqdi. Arabcha Dilbar, ha, Dilbar Imomova ko'chirib chiqdi, to'g'rimi? Endi qoyil qolish kerak edi. Qoyil qolish kerak haqiqatan. Men bitta savolim bor. Nega aynan xattotlikni tanlagansiz? Qiyin emasmi bu? Men yoshligimdan shu san'atga qiziqardim, o'zim rassom edim. Keyin shu madrasaga kirsam, shu madrasada san'atkorlar uchun ham ish bor ekan. Bu san'at darajasiga ko'tardigan xattotlik fani. Endi bu boy qirib oladigan odam emas, san'at emas, haligi kasb emas. Lekin doimo odamni obro'sini va vujudingizni mahkam ushlab turadi. San'at shunaqa narsada bu. Bu diqqat bilan qilinadigan narsalar. Keyin mana bu narsalar bular bo'ladiki, bu biz hozir bizda juda ishlatilmaydi bular. Keyin Samarqand qog'ozi bu alohida. Hali siz bilan ko'rsatib o'qilarmiz, mana bu Samarqand qog'ozi. Samarqand qog'ozi. Nima uchun? Birinchidan suv tekkanda erib ketmaydi. Ikkinchidan yirtish qiyin bo'ladi. Nimadan? Menimcha hayvon tutdan. Ha, tutni po'stog'idan pishiradi xolosda buni. Bir qaraganda hayvon terisiga ham o'xshab ketar ekan. Endi bundan ko'p narsalar aytyapti. Mana bu teri bu. Ha, mana bu hayvon terisi. Ha, bu teri bu. Aynan mana shu yerda nima deb yozilgan? Shu haqida qisqagina ma'lumot berib ketsangiz. Albatta Ulug'bek madrasa bo'lganligi uchun madrasaga ilmga ta'rif qiluvchi hadis yozilgan, o'qib berishim mumkin. Qola Nabiy alayhissalom mana jigar rangidagi yuqoridagi, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari ekan bu hadisdan. Misol Al-ilmu izzu dunya va sharafil akhirah. İlim dünyada izzet. Yani ilimli kişi, alim kişinin hem mahrumat kıradı. Çünkü ilim bu Allah'ın doğru. De. Hakkın gelin verilmeydi. Nasıl düşünüyorsunuz? Al-ilmu izzu dünya ve şerefil ahira. İndi ahirette ise şeref. Şeref yani şu alimlerge, Kudret-i Allah'ın Allah'ın imtiyazı var. Ümmen bu, bir tane sahne sıra için düşünün ki, bu hazır dükkan sıfatta görüp durursunuz da siz. Bu endi madrasani haligi talibi ilmlari o'tiradigan joy bo'lganda, ta'lim oladigan, yotadigan joylari bo'lganda. Yo, hozir ham shu ilmni davom ettirib ketgan. Yo, umuman deyman-da, shu yozuvlari yo madrasada ilm haqida ketganda gap faqat. Shuning uchun madrasa oliya bo'lgan bu. Bu shunchaki oddiy madrasa emas bu. Kamida 15 yil. Masjidlarda ham oddiy masjid bor, juma masjidi bor masalan-da. Xuddi o'shanday buni sinfi baland bo'lgan. Kategoriyasi, reytingi baland bo'lganda bu narsani. Ustoz hozir bir narsaga amin bo'lyapman-da, bu yerga avvallari kelganda Registon maydonida shunchaki kelib tomosha qilib ketgan ekanman-da. Hozir siz bilan mana Abdujalil aka bilan suhbatlashib turib, qanchalik ko'p ma'lumot yotganini ko'rib, to'g'risi hayratlanyapman-da. Endi bizga ham bilasizmi, ba'zan alam qiladigani, ba'zan armon bo'ladigani shundaki, biz dunyo sivilizatsiyasining poytaxti bo'lganmiz. Ikkita renessansni ham poytaxtimiz bo'lganmiz. Ming afsuski, bizi mana bizda avlodimiz, hatto bizdan oldingilari ham, keyingilari
mana o'sha tariximizdan yaxshi xabardor emas. Xabardor degani yoddan bilamiz, Ulug'bek katta ekanligini bilamiz, zo'r odam bo'lganligini bilamiz. Qani endi Ulug'bekni asari asosida fan nomzodlari, doktorlar chiqsa, yoqlasa. Mana shuning uchun ham davlatimiz rahbari bekorga prezident maktabini aynan yaqindan ochmadi shu narsani. Bizda aniq fanlarga qo'yildi-da bu narsalar. Chunki bu Mirzo Ulug'bekning buyukligi shundaki, aniq fanlarni 7-8 tasini yoddan bilgan. O'tirgan o'sha trigonometriya degan fanlar bor. Bizim chizmachilikdan nariga o'tmaganmiz. Ha, aytganingiz. Geometriyagacha borganmiz. Trigonometriya degani bor. O'shalarni sinus kosinuslarni o'sha paytda bilganda endi tasavvur qiling. Biz hozir oliy o'quv yurtida o'qib, o'shani bir yaxshi tahlil qila olmayapmiz. Mana bu yozuv, xattotlik bu fan bo'lgan. Bu inson kechirasiz, chizmachilikni emas, geometriyani ham yaxshi biladi, arifmetikani ham yaxshi biladi. Ha. Keyin sababi har bir harf, son, raqam o'rinda ham ishlatilgan. Yoki raqam harf o'rinda ishlatilgan. Abjad hisobi. Abjad bilan juda bu aytamanki, bu bizni avlodlarimizni o'rgangan sari armoningiz ko'payadi. Ha, menga o'xshab, ha. Bilmas ekanman-da deymiz. Lekin bilmas ekanman degan armon bilan bu oxirgi chora emas. Biz o'rganishimiz kerak. Ko'proq. Mana Samarqand davlat universitetini haligi eski qo'lyozmalar kutubxonasida bir 6000 ga yaqin qo'lyozma turibdi. Teng yarmi varaqlanmagan. Men o'qilmagan demayapman, varaqlanmagan. Yarmi ochilmagan umuman, tushunyapsizmi? Kim o'qiydi? Sizga o'xshagan yoshlar o'qish kerak endi. Endi tarix qilinglar, kelib o'qisin. Har bittasi bir dunyo. Mana Navoiyni bizda 6 ta qo'lyozmasi bor. Endi olimlardan so'rangani qaysi birini o'qib chiqdi ekan o'shani. Sanoqli odamlar o'qiyapti. Shuni biz bilgan sari biz g'ururlanamiz. Mana qarangda dunyoda shunday nima bor? Nima uchun Navoiydan haligi Fariddin Attorning kitobini olib qo'yganlar? Uni o'qima deb. Rasa mashhur nimasini? Ha? Qush tili va haligi tili mantiq tayyor deb o'zi yozgan. To'g'ri. Nima uchun olib qo'ygan? Chunki ko'p kitob o'qib chuqurlashgan sari, tariqatni bilgan sari inson savodsiz kishilar bilan suhbatlashmay qo'yadi. Bilasizmi? Chunki saviyasidagi emas u. Tushunib oldingmi? To'g'ri. Ana shu olib qo'y. Lekin u o'qib, undan keyin mantiq tayyorni yozgan. Mana yo qush tilini yozgan keyin. Ha, mantiq tayyorni o'qigandan mana shuning uchun ham bu xattotlar shunchalik kuchliki bular. Bular birov bilan suhbatlashmagan xattotlar. Suhbatlarga bormagan, ma'rakalarga bormagan. Chunki mana bu narsani o'qigandan keyin bu savod insonni ruhi shunday quvvat beradiki, u o'sha ilmni yuksak narsasini o'zlashtiradi bu. Nafaqat ko'chiradi bu. Bizda ko'chirish deganda hali mashinadan tushiradi bunaqa. Yo'q, hatto unaqa odam emas. Ko'chirish ham katta ilm bo'ladi. Ha, hatto o'sha Navoiy aytadiki, bitta zini nimasini tushirib qolsang, rib bo'lib qoladi. Ko'r ko'zni, ha. Harflarni o'ynatishni yo'lini. Ziri zabarlar qanchalik bo'lganda bu narsalar. Abdujalol aka, o'zingiz nechta tilni bilasiz hozir? Alhamdulillah, o'sha arab tilini bilamiz. Yaxshi. Endi bundan ko'chiriladigan bo'lgandan keyin hatto bunga boshqasi uchun shart emas-da. O'zi shu yerda bo'lasiz. Qaysi davlatlardan ko'proq turistlar tashrif buyuryapti bu yerga? Hozirmi? Yevropa davlatlaridan barchasi, keyin ko'proq o'sha sharqdan Yaponiyadan ko'p kelishadi. Yaponiyadan, Koreyadan ko'p kelishadi. Bugun Yaponiya. Endi bular mavsumiy, chunki mana bu diniy marosimlar paytida Indoneziyadan ham ko'p keladi, Malayziyadan. Bu to'g'ridan-to'g'ri ham ko'p keladi. Xitoyni bir qolgan o'lkalardan ko'p keladi bu yerga hozir. Hozir Yevropa haqiqatan ko'p. Keyin nima usta, nima ham ayting deb, ichki turizm nihoyatda. Shu yerda Bulgariyalik ikkita er-xotinga ismlarini yozib berdi. Mana shular. Janna bilan Bruno ekan ismlari. Men aytdim, nima niyat yozayin dedim. O'sha baxt, sog'lik va muhabbat degan so'z yozing dedi. Yerini yozib Samarqandni esdalik sifatida. Ha, yaxshi. O'sha ham xizmat qildi. Qiziqishadi. Qiziqishadi, qiziqishadi. Yo, bu esdalikda masalan biz borsak olib kelamiz-ku. Inglizcha yozaylik, o'zbekcha. Endi ularniki hammasi sunniy. Agar chet elga borsangiz, hali olib keladigan esdalikimiz. Bu mana taxtasigacha hammasi o'zimizni daraxtdan, o'zimizni qog'ozdan. O'zimizni hali terilardan qilinyapti. Bu. Ha. Men o'zim ham yozdirib ketsam bo'lar ekan ismimni. Inshaalloh. Qancha vaqt ketadi buni yozdirish? 1-2 minut, 3 minutda. Ha, demak qisqa vaqt ekan. Men endi qaytaman yana bu yoqqa. Mayli, salom. Charchamang, abjadlar. Charchamang. Sog' bo'ling. Haqiqatan ham siz qancha ko'p ma'lumot olgansizlar, inson hayratlanadi-da. O'sha mamlakatimizda turli nuqtalarida bo'lib ziyoratgohlar, qadamjonlarni va tarixiy shaxslarni o'rganamizda o'sha tariximizda qancha faxrlansak shuncha oz ekanligini, bugun avlod juda ham ko'p bilim olish kerakligini anglayveradi inson qayta. Mana Sirojiddin, demak o'sha darvoza ochilib turibdi, eshik. Bu masjid hisoblangan.
Avval masjid bo'lgan. Ha, hamma aytaylik madrasani masjidda bo'lgan. Ilmi toliblar, domlalar birgalikda o'tirib, tabalilar anshara namoz o'qigan. Avval ilm olishgan, shunday. Ha, vaqti bo'lganda namozga qarab o'qiganda mana shuni hamma sharoit ichkarida bo'lgan. Ovqatlanish ham ichkarida bo'lgan. Hammasi mana shunday qishda, yozda şey, katta aytaman madrasa oilani oliyani mesela xosiyati shunda bo'lgan. Endi albatta u yerda hozir katta ko'rgazma qilingan, u ham o'sha Ulug'bek davridagi asarlarning tarjimalari, boshqa narsalar, aytaylik Ulug'bekning observatoriyasidagi olgan ilmlari, dunyo bilan aloqalari, xatlari va boshqa narsalar, tarixiy narsalar qo'yilgan aslida. Endi hozir masjid sifatida foydalanmaydi u, ilgari hamma joyda shunday. Shuning uchun ham biz bilishimiz kerakki, umuman O'zbekistonda ta'lim tarbiya deb bekorga qo'sha aytmaydi ikkalasini. Ta'lim tarbiya deydi. Ta'lim ham tarbiya ham. Ta'lim ham bo'lgan, tarbiya ham bo'lgan. Chunki bu yerda Qur'onni o'qib, haftiyakni o'qib yoki shariatni o'qib, bu yerda nima qilganda mana shu. Siz hozir shoshib turibsiz. Ishlaringiz ko'p ekan. Bugun ko'rsatuv mana shu joyda siz bilan xayrlashsak-da, o'zim bir aylanib yana ma'lumotlarni yig'ib chiqsam. Qarshi bo'lmasangiz, ertaga ham bir shu yerga kelsangiz, Sherdor madrasasi haqida ham teletomoshabinlarga birgalikda ma'lumotlarni taqdim etsak. Hozir siz bilan suhbatlashib turib, siz bilan birgalikda taqdim etishimiz kerak bo'lgan ma'lumotlar ko'p ekanligini qayta-qayta anglayapman-da. Albatta, men ham xursandman. Endi Sherdor yaxshi o'ylabsiz, bajonidil kelaman. Sababi ertaga aytaman sizga. O'sha ko'rsatuvimiz davomida aytaman sababi nima uchun intilib kelganimni sizga aytaman. Demak, qiziq sabablari bor. Juda qiziq va juda men o'ylaymanki, kerakli agar shunday qilsangizlar, savoblik qilgan bo'lamiz-da. Rahmat. Sizga ham bugungi suhbat uchun sizga ham rahmat, salomat bo'ling. Mayli, charchamang. Sog' bo'ling. Mayli. Qadrli yurtdoshlar, aziz teletomoshabinlar, Madaniyat Ma'rifat telekanalidan uzoqlashmang. Ziyorat ko'rsatuvimiz davomida albatta sizlarga O'zbekistonning qadimiy ziyoratgohlari va ulug' qadamjolar haqida ma'lumotlarni taqdim etib boramiz. Ushbu ziyoratgohga kelganimda, ya'ni ushbu madrasaga kelganimda bitta narsa e'tiborimni tortdi. Ya'ni mana shunday maqbaralar, madrasalarda siz kelib bemalol telefoningizni foydalangan holda ma'lumotlarni onlayn tarzda olishingiz mumkin ekan. Xususan mana bu yerdagi mana skaner bor ekan, telefoningizni qurilmasidan foydalanishingiz mumkin. iOS rusumidagi yoki da Android rusumidagi telefonlaringiz bo'lsa, bemalol kamerasini qo'yib, nazar dasturi orqali ma'lumotlarni olishingiz mumkin bo'ladi. Aynan skaneriga qo'yganingizda sizga ushbu madrasa, umuman tarixiy obyekt haqida ma'lumotlarni berib o'tadi.